Tabiiy ofatlar. Zilzila vaqtida nima qilish kerak? Ushbu video sizga zilzila sodir bo'lganda nima qilish kerakligini o'rgatadi. Zilzilalar yer yuzasining silkinishi natijasida yuz beradi va bu jiddiy halokatga hamda odamlarning halok bo'lishiga olib kelishi mumkin. Zilzila paytida yugurishga urinmang, chunki qulayotgan obyektlar xavfli bo'lishi mumkin. Agar siz bino ichida bo'lsangiz, mustahkam buyumlar, masalan, mebel yoki devordan hosil bo'lgan burchak ostiga berkining. Derazalardan va oynadan iloji boricha uzoqroq bo'lishga harakat qiling. Ularga orqa qilib turing va o'zingizni qo'llaringiz bilan himoya qiling. Agar siz ko'chada bo'lsangiz, qulashi mumkin bo'lgan binolar va boshqa inshootlardan uzoqlashing. Agar siz transport vositasini boshqarayotgan bo'lsangiz, qulashi mumkin bo'lgan barcha inshootlardan uzoqroqda to'xtang va yer silkinishlari to'xtamaguncha mashinada qoling. Yer silkinishlari to'xtagach, ularni takrorlanishidan ogoh bo'ling. Ular yana qaytalanishi mumkin. Yangiliklardan xabardor bo'lish uchun radio eshitirishlarni tinglang. Suv va gazni o'chiring. Gaz sizib chiqish ehtimoli borligi sababli deraza va eshiklarni oching. Tashqariga chiqing. Liftdan foydalanmang. Iloj bo'lsa, ochiq maydonga yetib oling. Imkon qadar odamlar jamoasiga qo'shiling. O'zingiz bilan shaxsiy hujjatlaringizni, issiq kiyim va kerakli dori-darmonlarni oling. Qulashi mumkin bo'lgan binolarga ahamiyat berib, ko'chaning o'rtasidan yurishga harakat qiling. Chekmang va hech narsa yoqmang, chunki bu holatda portlash xavfi yuqori bo'ladi. Yerga tushgan simlarga tegmang. Telefon liniyalarini ortiqcha yuklamaslik uchun qo'ng'iroq qilmang. Maktablar o'z o'quvchilari uchun javobgardir. Bolalarni olib ketish uchun borish xavfli bo'lishi mumkin. Shikastlangan binolarga kirishni taqiqlashga harakat qiling. Sohil bo'yidagi joylardan saqlaning, chunki kuchli to'lqinlar ko'tarilishi ehtimoli bor. Qo'shnilaringiz keksa va nogiron bo'lsa, ular yordamga muhtoj emasligiga ishonch hosil qiling. Zilzilaga tayyorgarlik ko'rish uchun o'z hududingizdagi zilzila xavfi va himoya choralari bilan tanishib chiqing. Oilangizda favqulodda vaziyatlarda to'planish uchun maxsus joyni belgilab qo'ying. Zilzilalarga bardosh bera oladigan turar joy va inshootlarni tanlashga harakat qiling. Agar kerak bo'lsa, yashirinishingiz mumkin bo'lgan joyga e'tibor bering. Buyumlarni yerga tushmasligi uchun xavfsiz joylarda saqlang. Og'ir jihozlar va mebellarni mahkamlab qo'ying. Favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda zarur buyumlar to'plami va birinchi yordam to'plamini tayyorlab qo'ying. Har qanday holatda ham mahalliy hokimiyatning ko'rsatmalariga amal qiling.